bemor bo'lish bor. Bemor bo'lmagan odam u odam yaxshi odam bo'lmaydi. Bandalikni, ojizlikni his qilish uchun bemorlik kerak. Ana endi bemor bo'lganda o'zini qanday tutadi? Boshqa xalqlarda, boshqa dinlarda haligi aytganimdek bemorlik Allohning nima? G'azabi, qahri deb tushuniladi. Bemor bo'lgandan odamlar nafrat qilib qochadi. Yaqiniga borsak bizga ham bir balosi urib qoladi deydi. Bizda-chi yo'q. Bemorlik Allohning rahmati. Gunohlarni kafforati. Ibodatida, taqvosida, iymonida, hamma tarafida yaxshi holatda bo'lib turib bemor bo'lgan odam Allohning rahmatiga erishgan bo'ladi. Betafriq bo'lsa, nobakor bo'lsa, kufrda yurgan bo'lsa, isyonda yurgan bo'lsa, bemor bo'lsa, unga ogohlantirish bo'ladi. Sen bunaqa yura olmaysan, mana bemor bo'lding, kecha yuruvding, bugun yura olmay qolding. Seni yaratgan Xoliqingni tanigin, ibodatiga yurgin degan ogohlantirish bo'ladi.